2025-yilda O'zbekiston hududida aniqlangan odam savdosi bilan bog'liq jinoyatlarda 223 nafar shaxslar jabrlangan. Ulardan 186 nafarini shahvoniy maqsadlarda foydalanilgan ayollar tashkil etadi. Og'abek, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Menga qo'shimcha ish kerak. Nimaga? Pulimni hech narsaga yetkazib olmayapman. Bugun uyni egasi kelib, rosa janjal qilib ketdi. Uyni pulini yoki topib ber yoki chiqib ketdi. Mani opam bor, Dubayda ishlaydi. Zo'r pul topadi. Xohlasang gaplashib beraman. O'zim o'qishim bor uchun bora olmayapman. O'ylab ko'r. Kiyim almashtir. Xo'jayin urishadi hozir. Menga qarang, hech balon tushunmayman. Uyni bugun bo'shatib qo'yili kerak bo'lsa, xo'pmi? Pulingiz bo'lsa, nima o'tiribsiz bu yerda vobshe? Uzr, vaziyat shunaqa bo'lib qoldi. Menga yana ozroq muhlat beringmi o'sha pulni? 3 kun vaqt. Uyni bo'shatib qo'yili. Boshqasini tushunmayman. Tushundingizmi? Bo'pti, xayr. Alo, Og'abek. Dubayda opamni ishi bor degandingiz. Bo'ldim, opam bilan gaplashib, bizdan tayyorlab senga aytaman. Xo'p. Opamga tayinlab qo'ydim. O'zi kutib oladilar. Yaxshi yetib olgin. Omadingni bersin. Rahmat, sizga yaxshi qoling. Xo'p. Opa, qushjon jon to'g'ardim. Men soqlam tayyorlab qo'yarsiz. Voy Madina, asalom. Halichi zo'r bo'lib ketasan. Bu yerga kelaman degan qizlar kim nechta orzu qilishadi borka. Aytgancha pasporting bilan telefoningni ber, men pasportingni ro'yxatdan o'tkazib qo'yaman. Senga oxirgi model telefonini beraman. Ikkilanmaysan. Xudo xolasa 1 yil ichida uyli, mashinali bo'lasan. Ota-onangga ham bilib yuborasan. Hech kimdan kam bo'lmaysan. Hali zo'r bo'lib ketasan, yur.